Hammaga Xudoning tinchligi yor bo'lsin. Yaqinda Afanasiy ismli jamoat otlaridan birini asarlarini o'qib chiqqandim. O'sha yerda ta'qib qilinganda yoki quvg'in qilinganda qochish mumkin yoki yo'qmi degan mavzuda gapiradi. O'sha yerda u aytgan ayrim fikrlarni siz bilan bo'lishmoqchi edim. Bu taxminan 4-asrlarda yashagan jamoat otasi va u asosan ariyanlikka qarshi maktublar va kitoblarini yozgan yoki shu asarlarini yozgan. Shularning birida ariyanlar uni qochib ketdi, qo'rqoq deb ayblagan bo'lishadi va ularning shu davosiga u javob beryapti. Afanasiy yepiskop edi va Aleksandriya yoki Iskandariyadagi jamoatni yepiskopi yoki katta ruhoniysi edi. Ariyanliklarga Nikiya soborida u qatnashadi va keyingi undan keyin ham shu bir necha kitoblarni yozadi, maktublarni yozadi va turli siyosiy ishlar bo'lganiga hozir unchalik to'xtalib o'tilmayman. Asosan uni fikrlarini aytmoqchiman. Demak, asosiy fikri u aytadiki, agar kimdir masihiylardan kimdir quvg'in bo'lganda yoki ularni ta'qib qilganda qochib ketsa va ularni kimdir qo'rqoq deb ayblasa, bu yolg'on ayblov bo'ladi va shayton ruhidan kelib chiqadigan deb aytadi. Va keyin muqaddas kalomga ko'ra oyatlarni keltirib, nimaga quvg'in paytida qochib ketish mumkinligini isbotlab beradi. Masalan, Yuhanna 8-bob 44-oyatni o'qiydigan bo'lsak, u yerda aynan mana shu shaytonning tabiati haqida gapirganda Rabbimiz Iso xuddi mana bu quyidagi so'zlarni aytgan. Sizlarning otangiz Xudo emas, iblisdir yoki shaytondir. Sizlar o'z otangizning nafsu ehtiroslarini bajo qilishni xohlaysizlar. Azaldanoq iblis qotil edi. U hech qachon haqiqat tarafdori bo'lmagan, chunki unda haqiqat yo'q. U yolg'on so'zlaganda o'ziga xos so'zlaydi, chunki u yolg'onchi, yolg'onning otasidir. Shuning uchun kimdir o'zini masihiyman deb aytsa ham, lekin kalomga teskari gapirsa, u yolg'on gapirayotgan bo'ladi va shu yolg'oni asosan shaytonning ruhidan yoki shaytonning ta'siridan, to'g'ridan to'g'ri shayton bo'lmasa ham uni qo'l ostidagi yovuz ruhlar yoki uni qo'lidagi bo'lgan boshqa odamlardan o'tgan ta'sirdan shu odam shunday fikrlashi mumkin yoki ta'sirlangan bo'lishi mumkin umuman olganda. Keyin 1-Korinfliklarga 6-bob 10-oyatda o'g'rilar, tamagirlar, mayxo'rlar, g'iybatchilar va tovlamachilar Xudoning shohligidan bahramand bo'lmaydilar deb yozganda, u yerda shu g'iybat qilganlar, tovlamachilar, tamagirlar xuddi shu boya yuqorida aytilgan shaytonni tabiatidan ishlagan yoki ta'sir ostida ishlagan odamlar tavba qilmasdan hayotini oxirigacha shunday ahvolda qoladigan bo'lsa, Xudoning shohligidan bahramand bo'lmaydi, ya'ni Xudoning shohligiga ular kirishmaydi. Keyin endi aytadiki, qochish yoki shu ta'qib yoki quvg'in bo'lganda boshqa joyga qochib ketish muqaddas kitobga zid emasligini ko'rsatadi. Afanasiy demak muqaddas kalomdan quyidagi misollarni keltiradida ta'qibdan qochish gunoh emasligini isbotlaydi. Ayrim oyatlarni o'qiyman, lekin bir xil joylarini o'zingiz keyin alohida o'qib ko'rsangiz bo'ladi. Yoqub akasi Esovdan qochganda bu gunoh emas edi. Bu ibtido 27-28-boblar. Buni o'zingiz o'qib olasiz. Keyingi misol, Muso Firavndan qo'rqib Midionga qochib ketadi. Bu Chiqish 2-bob 15-oyatda shunday deyilgan. Keyin Firavn ham bu voqeani eshitib Musoni o'ldirmoqchi bo'ldi, lekin Muso Firavndan qochib Midion yurtiga ketdi. U Midionga kelib quduq yonida o'tirdi. Keyingi misol bu Dovud misoli. Bu yerda ham ayrim joylarni o'qiyman, keyin o'zingiz boshqa joylarni o'qib ko'rsangiz bo'ladi. Dovud demak Shaul uni o'ldirmoqchi bo'lganda qochadi va g'orlarda yashirinib yuradi. Shunga misol 1-Shohlar 22-bob 2-oyat. Ezilgan, qarzini to'lashga qurbi yetmagan norozi odamlar Dovudning atrofiga to'planishdi. Dovud ularga bosh bo'ldi. Unga ergashganlar 400 tacha edi. Ya'ni bitta ko'rib turganimizdek, Shaul boshqalarni quvg'in qilganligi uchun, ular ezilib, qarzga botganligi uchun va undan norozi bo'lgani uchun ular Dovudning oldiga keldi, chunki Dovud esa ularga boshqacha munosabatda bo'lar edi. Yana boshqa misol, demak 1-Shohlar 26-bob 10 va 11-oyatlar. Xudo shohid, Shaulni yo Xudo uradi, yo uning kuni bitib olamdan o'tadi yoki jangda halok bo'ladi. Ammo egamiz moy surtib tanlagan shohga qo'l ko'tarishda meni Xudoning o'zi saqlasin. Mayli Shaulning bosh tomonidagi nayza bilan suvdonini olib ketamiz. Bu demak ular uxlab yotganda shu narsalarni undan olib ketishini ko'rsatilgan bu oyatda. Yana boshqa joylarda agar o'qiydigan bo'lsak,
Buning uchun birinchi shohlar 19-24 boblarni o'qib ko'rsangiz bo'lardi. U yerda Davud o'zini odamlari bilan katta g'orni ichiga yashiringanda, tashqarida Shaul o'zini odamlari, askarlari bilan keladida va u ichkariga endi tabiatni chaqirig'i bilan ichkariga kiradi. Lekin Davud borib turib uni o'ldirishga iloji bo'lsa ham faqatgina kiyimini kesib qo'yadi. Ya'ni bu yerdan Davud qochib yurardi, lekin uni qo'liga Shaul tushganda o'ldirib, o'zi qochib shu vaziyatdan qutulishni xohlamagandi. Keyingi misol Ilyos degan payg'ambar uni Izabel degan shohning xotini tahdid qilganda yashirinadi. 3-shohlar 19-bob, hozir 3-4 oyatlarni o'qiymiz, lekin siz butun boshi shu bobni o'qib ko'rsangiz bo'ladi. Ilyos bu xabarni eshitib, o'rnidan turib, jonini qutqarish umidida Yahudoning Bersheba shahri tomon yo'l oldi. Xizmatkorini o'sha shaharda qoldirib, yolg'iz o'zi cho'lda bir kun yo'l yurdi. Nihoyat bir yulg'un daraxti ostiga kelib o'tirdi. O'ziga o'zi o'lim tilab, "Yetar ey egam" deb xitob qildi u. "Endi jonimni ola qol. Axir ota-bobolarimdan mening ortiq joyim yo'q." Ko'rib turganingizdek, Izabel unga ertaga kelib turib, "Seni ham shunaqangi boshqa odamlarni o'ldirgandek o'ldiraman" desa, shu taqibdan Ilyos qochib ketadi, lekin u shunchalik tushkunlikka tushib ketadiki, o'ziga o'lim tilaydi shu yerda Xudodan. Ya'ni iymonlilarning hayotida shunga o'xshagan vaziyatlar ham uchrab turishi mumkin. Keyin payg'ambarlarning o'g'illari ham g'orlarda yashiringan degan bitta joyi bor. Bu 3-shohlar 18-bob 4-oyatni hozir ko'ramiz. Izabel egamizning payg'ambarlarini o'ldirayotganda Obodiyo 100 ta payg'ambarni g'orga olib ketgan va 50 ta qilib o'sha yerda yashirgan. Ularni non suv bilan ta'minlab turgandi. Ya'ni ko'rib turganimizdek, bir kishi shu shohni xotini chiqargan farmonga yoki xohishiga teskari payg'ambarlarni yashirgan va ularni tirik saqlanib qolish uchun non suv bilan ta'minlab turgan. Payg'ambarlar ham yashiringan. Keyin esa yana Iso Masihning shogirdlari yahudiylardan qo'rqib yashiringanini ko'ramiz. Bu Yuhanna 20-bob 19-oyat. O'sha yakshanba kuni oqshomda shogirdlar to'plangan edilar. Ular yahudiylardan qo'rqib uyning eshiklarini qulflab olgan edilar. Shu payt Iso keldi, o'rtalarida turib shogirdlariga "Sizlarga tinchlik bo'lsin" dedi. Keyingisi Havoriy Pavlus Damashqda savatda devordan tushirib qutqariladi. Bu Havoriylar 9-bob 25-oyat. Ammo Shaulning shogirdlari uni kechasi savatga solib, shahar devoridagi derazadan tushirib yubordilar. Bu paytdagi devor juda ham qalin bo'lgan, ayrim odamlarning uylari o'sha devorning ichida ham bo'lgan. O'shaning uchun nima deydi, bizga o'xshagan oddiy 10-20 santimetrli devor bo'lmagan, bir necha ancha kim biladi 10-20 metrli devor bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha yerda uy bo'lsa, uylarni derazasi tashqariga chiqarilgan bo'lardi. Yerdan ancha balandda bo'lgani uchun uni savatga o'tkazib, pastga shunaqangi arqon bilan tushirishgandi. Yana keyin Afanasiy aytishicha, eng muhimi Iso Masihning o'zi ham o'zining vaqti kelmaguncha ko'p yashiringan edi. Ya'ni bu yerda asosiy fikr shundanki, quvg'in bo'lganda qochish mumkin, lekin agar Xudo sizga quvg'in bo'lganda o'zingizni topshirishingiz kerakligini bildirsa yoki o'sha payt shohid bo'lish vaqti kelganligini bildirsa, qochmagin deb muqaddas ruh bildiradigan bo'lsa, u payt endi qochish kerak emas. Boshqa paytlarida esa siz Xudodan aniq bilmasangiz, qochish albatta kerak, bu qoida va qonun. Demak, Yuhanna 7-bob 30-oyatda ko'ramiz. Bu gapi uchun Isoni qo'lga olmoqchi bo'ldilar, biroq hech kim unga qo'l tekizmadi, chunki uning vaqt soati hali kelmagan edi. Ular uni tutmoqchi bo'ldilar, ammo hech kim qo'l tekiza olmadi, chunki uning soati hali kelmagan edi. Ya'ni o'zbek tiliga ko'pincha vaqt soat deb tarjima qilgan, yunon tilida soat haqida gapiradi. Soat deganda masalan, bugun soat tushdan keyin 1 degan soat emas, balki Xudo tayinlagan vaqti degan ma'noda. O'shaning uchun vaqt degan so'zni ham qo'shib qo'yishgan bo'lsa kerak. Keyingi misol Yuhanna 2-bob 4-oyat. Buning menga nima daxli bor? Mening vaqt soatim hali kelgani yo'q dedi Iso. Va Yuhanna 7-bob 6-oyatda shunga o'xshagan fikrlarni aytadi. Iso ukalariga shunday dedi: "Mening vaqt soatim hali kelgani yo'q, lekin sizlar uchun har vaqt qulaydir." Ya'ni bu yerda birinchi safar mo'jiza qilish haqida gap ketyapti, ikkinchi safar esa o'zini odamlarga tanitish haqida gap ketyapti, lekin ikkala paytda ham Iso ularga hali vaqtim kelgani yo'q dedi. Sal bir pasdan keyin vaqti kelgan bo'lsa, u borib o'sha ishini qilgan. Ya'ni o'sha yerda Iso odamlarni o'zini onasini yoki ukalarini ham hatto fikri bo'yicha yoki aytgani bo'yicha ish tutmasligini, balki samoviy otasi unga ko'rsatgan, muqaddas ruh orqali bildirgan vaqtda o'sha kerakli narsalarni qilganligini shu yerdan ko'rsak bo'ladi.
Endi esa Yuhanna 11-oyat 53-54 oyatlarni ko'ramiz. Shunday qilib o'sha kundan boshlab Isoni o'ldirishga til biriktirdilar. Iso esa endi yahudiylar orasida ochiqchasiga yurmaydigan bo'ldi. U cho'l yaqinidagi Efraim shahriga borib, o'z shogirdlari bilan o'sha yerda qoldi. Ya'ni bu Lazarni tiriltirgandan keyin uni o'ldirishga qaror qilishadi. Shu ruhoniylar, yahudiylarning boshliqlari. Shuning uchun Iso ularning atrofida ochiqchasiga yurmaydi, balki yashirincha yuradigan bo'ladi. Matta 10-bob 23-oyatda shunday deyilgan: agar sizlarni bir shahardan quvg'in qilsalar, endi bu yerda Rabbimiz Iso Masih gapiryapti, boshqasiga qochib boringlar. Sizlarga chinini aytayin, sizlar Isroilning shaharlarini aylanib chiqishga ulgurmasingizdan inson o'g'li keladi. Ya'ni Rabbimiz aytgan asosiy qoida yoki qonun, bir shaharda qurishsa, shahar yoki qishloqmi nima bo'lmasa ham boshqasiga qochinglar. Demak, shunga asoslanib boshqa joyga ketishimiz mumkin. Endi esa Matta 24-bob 15-18-oyatlar Doniyor payg'ambar aytganidek, ko'p harom-xarish ishlarga sabab bo'ladigan makruh bir narsaning muqaddas joyda turganini ko'rganingizda o'qigan tushunib olsin. Yahudiyda bo'lganlar tog'larga qochishsin, tomning ustida bo'lganlar uyidan biron narsa olish uchun pastga tushmasin. Dalada bo'lganlar esa to'nini olgani qaytib kelmasin. Ya'ni bu yerda Yahudiyda bo'lganlar tog'larga qochinglar, ya'ni bir xilada bitta shahardan boshqa shaharga emas, balki tog'larga ham, qanaqadir Davud yashirgandek yuqorilarda ham yashirinsa bo'lishligini shu yerda ko'rsak bo'ladi. Demak, qochish Masihning amri va amaliyoti bilan tasdiqlangan. Endi har bir insonning vaqti Xudoning qo'lida degan mavzuga ham to'xtalamiz. Ya'ni boya sal yuqorida aytganimdek, ayrim odamlarga Xudo shohid bo'lishni inoyat qilib beradi, lekin buning ham o'zining vaqt soati bor. Hamma o'zidan o'zi mana meni o'ldiringlar deb chiqsa, bu juda ham do'nolikdan qilinmagan ish bo'ladi. Demak, muallif ta'kidlashi bo'yicha bu yerda Afanasiy gapi bo'yicha har bir insonning yashash va o'lish vaqti Xudo tomonidan belgilangan. Buning uchun Voiz 3-bob 1-2-oyatlarni o'qiymiz. Bu dunyoda hamma narsaning o'z tayinlangan payti bor yoki vaqti bor. Har bir ishning o'z vaqti bor. Tug'ilishning ham, o'lishning ham o'z vaqti bor. Ekishning ham, ekilganini o'g'rishning ham o'z vaqti bor. Demak, tug'ilish va o'lish vaqti borligini shu yerdan ko'rsak bo'ladi. Keyingisi Voiz 9-bob 12-oyat. Kulfat qachon kelishini hech kim bilmaydi. To'rga tushib qolgan baliq va tuzoqqa ilingan qushlarday insonlar ham boshlariga kulfat tushganda birdaniga tutilib qoladilar. Bu yerda kulfat qachon kelishini hech kim bilmaydi deganda inson o'z vaqtini bilmaydi degan fikr yozilgan. Endi bu yerdan Xudo ayrim odamlarga vaqtini aytsa, ular mustasno bo'ladi, lekin umuman olganda o'zimiz tabiatimiz bilan qachon vaqtimiz kelishini biz bilmaymiz. Keyingisi Luqa 12-bob 20-oyat. Ammo Xudo unga shunday deydi. Ya'ni bu yerda boy odam o'ziga omborlar qurmoqchi bo'lganda Xudo unga shunday deydi: "Ey nodon, shu tundayoq joning olinadi. Yig'ib tergan mol-mulking endi kimga qoladi?" deyapti. Ya'ni bu yerda boy o'zicha shuncha boylik orttirganing uchun, hosili juda ko'p bo'lgani uchun eski omborni buzib, yangisini quraman, boyib ketaman, maza qilib yashayman deb o'ylaydi. Chunki hech qanaqangi atrofdagi mana shu bo'layotgan narsalar bo'yicha u o'laman deb o'ylamayotgandi-da. Lekin o'sha tunning o'zida uni vaqti keladi va u o'ladi. Endi esa 4-shohlar 20-bob 6-oyatni o'qiymiz. Umringni yana 15 yilga uzaytiraman. Bu yerda Xudo Hizqiyo degan shoh bo'ladi. O'lishiga yaqin qolganda yig'lab ibodat qilib Xudodan hayotini cho'zishini so'raganda unga 15 yil qo'shib beradi. Shu haqida hozir bu yerda gap ketyapti. Xudo shunday deyapti: "Umringni yana 15 yilga uzaytiraman. Seni va bu shaharni Osiyo shohining qo'lidan xalos qilaman. O'zim uchun va qulim Davudning haqqi hurmati uchun bu shaharni muhofaza qilaman", deyapti. Ko'rib turganimizdek, kimnidir vaqti kelganda qandaydir sabablarga ko'ra Xudo o'sha odamni hayotiga yana 15 yil qo'shib ham berdi. Endi bundan keyin bu odam aniq 15 yil yashashini va oxirgi yil aniq o'lishini bilgan. Bu endi qoidadan istisno va bu istisnoga nima sabab? Xudoning o'zi. Endi 1-shohlar 2-bob 6-oyatni o'qiymiz. Jonni oladigan ham egamizdir, jonni ato qiladigan ham egamizdir. O'liklar diyoriga u tushirar va yana qayta olib ham chiqar. Ya'ni hamma narsa Xudoning qo'lida. Shuning uchun unga yaqinroq bo'lsak va shohid bo'libmi yoki o'zimizni tabiiy o'limimizmi qachon kelishini undan so'rab va u belgilagan vaqtini bilsak bizga yaxshi bo'lardi, lekin ko'pchiligimiz bilmaymiz. Zabur 30-Sano 16-oyatda shunday deyilgan: "Hayotim sening qo'lingdadir, g'animlar qo'lidan payimga tushganlardan meni qutqargin." Ya'ni bu yerda bizning hayotimiz va oxiri bizga nima bo'lishi uni qo'lida ekanligini ko'rsak bo'ladi. Shuning uchun muqaddaslar yoki
solih odamlar o'z vaqtini bilmagani uchun o'zini ataylab o'limga tashlamagan, o'zini ataylab xavfga topshirish Xudoni sinash bo'ladi. Shuning uchun qonunlar 6:16 da va Matto 4:7 da egangiz Xudoni sinamanglar yoki egang Xudoni sinama deb yozilgan. Iso ham o'z soati kelganda o'zini topshirgandi. Bunga misol qilib Yuhanna 17-bob 1-oyatni keltiradi. Shu gaplardan keyin Iso ko'zlarini osmonga tikib dedi: "Ey ota, vaqt soati keldi. O'g'ling seni o'g'irlash uchun o'g'lingni o'g'irlagin." Shundan keyin bir necha vaqtdan keyin uni hibsga olishadi va keyinchalik shu qochishga o'limga olib ketishadi. Ya'ni o'sha vaqt kelganini aniq bilib o'zini topshiradi va uni xuddiki mahkum qilishmoqchi bo'lganda ham soxta guvohlar bo'lsa ham yetarli emasligini bilib turishardi, lekin Isoning o'zi men o'sha Xudoning o'g'liman va bulutlarda kelaman kabi gaplarni gapirgandan keyin o'zini ularni qo'liga topshirgan yoki tutib bergan bo'ladi. O'shandan keyin ular ana bizga boshqa guvoh kerak emas deb xuddiki katta kufr qilgandek qilib o'limga mahkum qilishadi. Yana o'qiymiz Yuhanna 18-bob 4-5-oyatlar. Iso boshidan kechadigan hamma narsani bilar edi. U odamlarga peshvoz chiqib so'radi: "Kimni qidiryapsizlar?" Ya'ni uni qidirgani o'sha bog'ga kelishganda o'zini ularga nima deydi, tutib beradi-da. "Kimni qidiryapsizlar?" deganda "Nosralik Isoni" deb javob berishadi. "O'sha menman" dedi Iso. Xoin yoqda ularning orasida turgan edi. Ya'ni o'zini gapi bilan "Mana menman" dedi yoki qop-qorong'ida yashirinib qochib ketmadi bu yerdan. Boshqa joylarda odamlarning orasida o'tib va turli yo'llar bilan ketib qolardi. Bu safar uni qilmadi. Endi qochish aslida qo'rqoqlik emasligi haqida muallif gapiradi. Xudoni solih odamlari qo'rqoq bo'lmagan, ular vaqti kelganda mordonavor shohid bo'lishgan. Pavlus 2-Timotiy 4:6 da shunday deb aytadi: "Men hademay bu dunyodan o'tib ketaman, jonim Xudoga qurbon" degan. Lekin grek tilida oldin qurbonlik qilishganda sharoblarni ham qurbonlikning ustiga sepshardi yoki to'kishardi-da. Va mana shu yerda u o'shani sharob nazri deb aytsa bo'ladi. O'sha sharob nazridek to'kilmoqdaman deyapti-da. Ya'ni to'kilayotgan bo'lsa, o'sha to'kilib bo'lgandan keyin qurbonlik tugadi degan hisobda. Ya'ni go'shtni, o'sha qurbonlik go'shtini kerakli joyini olovga tashlab, ustidan ko'pincha shu sharobni to'kishardi-da. Ya'ni shu to'kkandan keyin bo'ldi, bir pasdan keyin olov ko'proq bo'lib turib qurbonlik yo'qolib ketardi. Shu yerda Pavlus demak o'zini shu sharobga o'xshab to'kilyapman deb aytgani, o'limim juda ham yaqin qoldi deb aytyapti. Ya'ni Xudo unga bu haqda ham xabar bergan edi. Matto 5-bob 10-oyatda shunday deyilgan: Xudoning yo'lida yoki o'zbek tiliga Xudoning yo'lidan yurgani uchun degan, aslida solihlik uchun degan. Solihlik uchun quvg'in bo'lganlar baxtlidir, chunki osmon shohligi ularnikidir. Keyin Rimliklarga 8-bob 35-39-oyatlarda o'qiymiz: Kim bizni Masihning mehr muhabbatidan ajrata oladi? Azob uqubatmi, iztirobmi, quvg'inmi, ochlikmi, yalang'ochlikmi, xavf-xatarmi yoki qilichmi? Muqaddas bitiklarda yozilgan-ku, sen tufayli har kuni o'limga duch kelamiz. Bo'g'izlanadigan qo'yday bo'lib qolganmiz. Axir bizni yaxshi ko'radigan Masih orqali hamma qiyinchiliklar ustidan butunlay g'alaba qozonamiz. Men aminmanki, o'lim ham, hayot ham, farishtalar va jinlar ham, hech qanday g'ayritabiiy kuchlar ham, hozirgi va kelgusi hodisalar ham, balandliklar va chuqurliklar ham, yaratilgan bironta mavjudot ham bizni Rabbimiz Iso Masih shaxsidagi Xudoning mehr muhabbatidan judo qilishga qodir emas. Amin. Ibroniylarga 12-oyat 1-oyatni o'qiymiz. Iymoni bizga ibrat bo'lib xizmat qiladigan ana shu odamlarning hammasi atrofimizni o'rab olgan. Bu katta olomon bizni kuzatib turar ekan, taqdirimizda deb aytishgan, lekin taqdir emas, oldimizda degan. Qarshimizda bo'lgan musobaqada sabr toqat bilan chopaylik. Yugurishimizga xalaqat berayotgan har qanday yukni, ayniqsa to'sqinlik qilayotgan har qanday gunohni bir chetga uloqtirib tashlaylik. Rimliklarga 5-bob 3-5-oyatlar. Faqatgina o'sha umidimiz bilan emas, balki azob uqubatlarimiz bilan ham faxrlanamiz. Chunki azob uqubatlar sabr toqat hosil qilishini bilamiz. Sabr toqat Xudoga ma'qul fe'l-atvorni, bunday fe'l-atvor esa umidni hosil qiladi. Umidimiz bizni uyatga qoldirmaydi. Chunki bizga berilgan muqaddas ruh orqali yuraklarimiz Xudoning mehr muhabbati bilan to'lib toshadi. Demak, qochish sabrning bir shakli ekan. Shu ilgari bo'lgan solihlar qochgan paytda ular xizmatini davom etishar edi. Ya'ni xalqqa ta'lim berishni, xushxabarni yoyishni davom qilishardi va asosiy maqsad shundan ham edi. Xudo bizga, o'zimizga, har bir odamga keraklicha inom bergan va qandaydir bizga maqsad bergan. Kimgadir voizlik qilish, kimgadir yana boshqa xizmatlar berilgan, o'shalarni qochgan paytimizda ham ado qilishimiz kerak bo'ladi va shu bilan Xudoning shohligiga qandaydir o'z hissamizni qo'shamiz.
qochish muqaddas kitobga muvofiq ekan, demak o'shaning uchun Afanasiy o'zi ham qochib ketganda yoki ketib qolganda shahridan u qo'rqoqligi uchun ketib qolmagan edi, balki muqaddas kalomga bo'ysungani uchun ketgan edi. Lekin quvish va o'ldirish esa shaytonning ishi edi. Shuning uchun ariyanliklar uni quvg'in qilib, hattoki o'ldirishmoqchi bo'lgandi, chunki boshqalarni ham shu paytgacha o'ldirishgan edi ular. Demak, bu esa shaytonning ishi ekanligini, ular aslida masihiy ham emasligini shundan ko'rsatyapti. Rabbiy qochishni buyurgan, ammo quvish iblisning fe'li. Ariyanlar esa ko'plab yepiskoplarni surgun qilgan, qamagan, qiynoqqa solgan va hatto o'ldirgan. Ular Iso va havoriylarga zulm qilgan qadimgi quvg'inlarga o'xshatilgan. Chiqish 15-bob 9-oyat. Shunda dushman gerdayib aytdi: orqalaridan tushaman, quvib yetaman, o'ljani baham ko'raman, bulardan ko'nglim qoniqadi, qilichimni yalang'ochlab, ularni yana qul qilaman. Ya'ni bu yerda shaytonning fe'lini yoki tabiatini ko'rsak bo'ladi. Xulosa shunday ekan, Afanasiyning asosiy g'oyasi qochish muqaddas kitobga asoslangan va Masihning o'z tomonidan buyurilgan. O'lim va hayot Xudoning belgilagan vaqtiga bog'liq. Muqaddaslar qochgan, ammo vaqti kelganda shohidlikni qabul qilgan. Ta'qib qilish esa shaytonning ishi. Shuning uchun uni qo'rqoq deyish yoki quvg'in bo'lganda qochgan masihiylarni qo'rqoq deyish Injilga qarshi chiqish bo'ladi. Shu yerda shu videoni tugataman. Sizga qanday foydali fikrlar aytildi deb o'ylayman. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Qandaydir fikrlaringiz yoki savolingiz bo'lsa izohda yozib qoldirsangiz bo'ladi va bu videoni bemalol boshqalar bilan bo'lishingiz mumkin. Hozir esa siz bilan xayrlashaman. Xayr hammangizga. Xudoning tinchligi yor bo'lsin.